Qo'shni. Qo'shni. Nima qilyapsiz bog'da? Qo'shni shaxmat o'ynayapman, shaxmat. Ko'rmayapsizmi? 3 kun bo'ldi sizlar hasharga chaqirgan. Endi chiqyapsizmi? Mana shunaqa qo'shni-qo'shnini hasharga chaqirib, o'rta yarimni hasharga chaqirib zerikdingizmi? Mana O'zbekistonda yangilik. Suvoq shart emas, akalar, termotravertin bo'ladi. Devorga bunday qilib suvasiz ham buni bitta yuvsa toza bo'ladigan eng zo'ridan bo'lar ekan. Endi uyga nima deydi? Konditsioner o'rnatib, yozda kunida nima deydi? Qaranglar, bitta yuvsa toza bo'ladi. Uyingiz yozda salqin, qishda issiq bo'ladi. Konditsioner ham shart emas, qadrdonlar. Bu nima deganlarga utoplita, hamma yo'g'i ichida qaranglar. Bu 30-60 razmerda, orqasida penofleksi bo'lar ekan, mo'yshi bo'ladi, yuvsangiz bo'ladi, termotravertin bo'ladi. Eng zo'r 15 yilga garantiya beriladi. Bitta yuvasiz toza bo'ladigandan bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda 1 kvadrat metrini 120 ming so'mdan akalarimiz tayyorlab beryapti ekan. Vodiy bo'ylab 120 ming ichida, dastavkasi ichida qilib berishar ekan. Agar kvadrat 100 kvadratdan ko'p oladigan bo'lsangiz, Samarqandgacha dastavkasi ichida. Usta haqisi mana shu binoga 1 kvadrat metrini 80 mingdan so'm qilib bergan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonda yangilik termotravertin bo'lar. Pastdagi nomerlarga aloqa qilib, manzil Farg'onani Bag'doddan.